Marmara mıdır? Ne bu? Boğaz mı? Orla yol safhozi. Mo, kemalar deb otishini qarayman mana. Nima qiladi bular? Baliq ochilarmi? Aylantiradi. Bularni aylantiradi. Nechuk? Bu misol oila-oila biladiganlar bular. Ha. Vay mana havani zo'rligini yoqdi manzayim. Qo'ydi jo'natdim. Bitta qarasam yo'qsiz. Oldingi ikkita qizlar videoga olib o'tgan. Yuzlardan. Ay, shunaqa xayringiz bo'lsa. Ketsangiz aylanishga o'zingiz qaydan. Va, bir hafta yo'q bo'lsam kerak. Produktdan olib, va propan gazdan balonlarni olib. Sakkizta qalmoq tashlab qo'ydim. Haqiqatdan. Qalmoqni olasiz, otasiz. Qancha ekan bu? 3000 bo'lsa kerak. Oylaviy bo'lsa. Yo, chavna qilmas. 2000, 1000 so'm, 1000 so'm, 1000 so'm. 2000 bo'lsa. Qanchadan beri o'ylab yurdim, hali kanalimga video tashlamayman. Qushlar deb bo'larmi-kana? Baliq yeydi-yu faqat. Baliq yesa kerak, boshqa tirikchiligi shunda. Bitta baliq chiqam, joy ko'rinmaydi.
Ular 5 mil bo'ldi.